بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قرآن آیاتلر حیاتلر که تأثیر خیلی یعنی انسان لرنا واقعی لرنا ذکر نکل تیرات یعنی دیگر قرآن و غیر آنی دیگر موضوع اطراف ده قرآن میانه از گرتر دیگر دیگر منشون موضوع دایر است اطفالون و تدبر دیگر موضوع نباش لدیگر دیگر بیت قصه نایتی بود دیگر یعنی بیت قصه دیگر ایک تدانه واقعی و ذکر کل ترلنگن فرزند لرمز یاش بال لرمز و تدبر دیگر نام لنگن موضوع بر انسان اوزنه قصه نایتی دیگر من کچکین فرزندم بارده و qachon ki farzandimga bir narsani va'da berib, va'damni bajarmasa yoki bo'lmasa mendan yolg'onni sezib qoladigan bo'lsa, u darhol menga Qur'ondagi Zumar surasi 60-oyatga kelmani eslatib qo'yardi. Bu Alloh subhanahu va taoloning qavli ediki, "A'udhu billahi minash shaytonir rojim va yawmal qiyamati taral ladina kazabu ala Allohi wujuhuhum muswadda. Alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin." Sadaqallohul azim. Demak, qachon farzandim mendan yolg'onni his qilsa, yoki bo'lmasa, demak, unga va'da berib, va'damni bajarmay qo'ysam, shu oyat karimani eslatardi. Oyat karima Alloh subhanahu va taoloning qavliki, "Va yawmal qiyamati taral ladina kazabu." Qiyomat kunida yolg'on gapirganlar, Alloh subhanahu va taologa yolg'on gapirganlarni siz yuzlarini qora holatda ko'rasiz. Yuzlari qora bo'ladi. Va jahannam takabburlik qiladigan متکبر انسان لرن جای امسم دیگن الله سبحانه و تعالی قول نیسته ترده. دیمک فرزندیه قرآن ن تعلیم بیرون عتیه فرزند نصیحت خریابد. ماشاءالله الله سبحانه و تعالی زیاد خسند. الله سبحانه و تعالی بو فرزند لرن همه سنه همت لره منشون ده زیاده بولب لغایش لگنه و همه مزن فرزند مز هم تریک قرآن بولب بزو چون اسلت بولب ترش لگنه رب مز الله سبحانه و تعالی اوزه موفق قلسن دمگه ایت یبدیلر منه بو نرسه جدی هم چرایلی اسلت من جدی هم چرایلی تنبیح فرزند نه قرآن بلن آتسی گزل تنبیح نه بیرب قویشه بو نمه نه نتیجه سه فرزند که آلدن آتا قرآن نه بیرده که این فرزند اونگه قرآن نه خیترده خودش نقه hammamiz ham farzandimizdan salohiyatni xohlaymiz. Ey Alloh, farzandlarimizni ko'zimizni quvonchi qilgan deb Allohdan duo qilib so'raymiz. Ularni ko'zimiz quvonchi bo'lishligi uchun bugun biz harakat qilaylik. Qur'on bilan yashataylik. Qur'onni ta'limini beraylik. Bugun agar shu suhbatni eshitadigan biron bir inson bo'lsa qanday qilib degan savolni beradi. Siz yaxshi bilasiz. Qanday qilib berishlikni bilasiz. Siz dunyo topdingiz. Siz dunyoda yashayapsiz. Siz boshqa narsani ilojini qildingiz. Qur'onni ta'limini berishni ham ilojini topasiz. Iloj bor. Ilojsiz narsani o'zi yo'q. Biz harakat qilsak, Alloh subhanahu va taolo o'zi muvaffaqiyatni beradi. Robbimiz bizni faqatgina najot topganlardan bo'lishligimizni o'zi muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.